Hammaga salom! Bugungi videoda aynan arafa kunidagi bir kunimizni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Ertalabdan zakazlarni oxirigacha tugatib, доставка dan chiqazib yubordim va hovlini tozalashni boshladik. Orada Bellur firmasidan har xil tozalash vositalari yuborishdi, как раз vaqtida keldi deb ularni ham sinab ko'rdim. Divanlarni gullantigini yaxshilab supurib, Bellur geldan ozgina suvga solib, mebellarni подоконник larni changlarini artib, tozalab chiqdim. Kafelarni polini ham yaxshilab artib, gullarni chiroyli qilib joylashtirib qo'ydim. Taksiga olib, yordamchimiz ham hayit oldi uylariga ketgandilar, hamma ish o'zimizga qoldi. Uyda yosh bolalar bo'lgani sababli oynalarni birpasda dog' qilib tashlashadi. Belluri oyna tozalaydigan vositasi bilan birpasda oynalarimni top toza qilib artib oldim. Qarasam, periyala chetiga ham наклейка yopishtirib qo'yishibdi. Bellur chistollardan sepib, наклейка larni o'chirib, tozalab qo'ydim. Oilaviy o'tirish uchun hovliga joy qilyotgandik, divanlardan shirin hid kelib tursin deb освежитель dan sepib qo'ydim. Daraxtlarni, gullarni changini yuvib, hayitga hovlimizni chiroyli qilib tozalab oldik. Ertasi kuni vaqtli saharda uyg'onib, erkaklar namozdan kelguncha hovliga chiroyli stol.